Amerika'ya jaylaşkan Strategilik ve Xalqara Tadqiqat Merkezi Xitayının Janubi Dengizge yakın jayda elektronluk uruş iqtidarını taraqqi qıldırışta zor ilgirleşni qolga keltirivatqanlıqını agahlandırdı. Bunundan ilgiri sünni hemraq suratlarda Xitayının Spiratli ve Parasil aralıdaki nurgunluğun sünni hemraq antennasi barlıqı aşkarlanğan. Bostondaki Federasiya Sot Mahkemesi Harvard Üniversitesi Biologiya Fakültetinin sabıq başlığı Charles Liberni Xitayning chet elinin texniki ötünüp berish ve bilim mülk hukukunu jalb qilish uchun qurgan 1000 ixtisoslar planiga qatnashganligini yoshirganligi uchun ayibladi. Ayiblaguvchilarning aytishicha, Liber Wuhan Sanoat Universiteti tarafidan her ayda 50 000 dollar maaş ve 158 000 dollar turmush xarajati to'lganligini yoshirgan. Xabar qilinishicha, Xitoy prezidenti Xi Jinping Germaniya bosh ministri Olaf Scholz bilan telefonda ko'rishgan bo'lib, ikki taraf rayon va xalqaro masalalarni muzokara qilgan va ikki davlat munosabatlarini taraqqiy qildirishni xohlaydiganligini bildirishgan. Egilinishicha, Xi Jinping Germaniya bosh ministri Scholzga ikki davlatning qayta hosil bo'ladigan energiya, yashil va raqamlik iqtisod qatorliq sohalardagi hamkorlikning yangi sohalarini aktivlik bilan tadqiq qilishi kerakligini aytgan. 7 devlet guruhining diplomatiya ministerleri ve 5 göz ittifoqi ayrım-ayrım halda Hong Kong qonun turg'izish kengashi saylamisi to'g'risida birlashma bayonot e'lon qilib, Hong Kong saylam sistemasidagi demokratik omillarning yerimlishidan andisha qilayotganligini o'tirib qo'ydi. Xitoy tashqi ishlar ministerligi bo'lsa, g'arbdagi har qaysi davlatlarni til beriktirib, Xitoyning ichki ishlariga qo'pollik bilan aralashdi deb aybladi. Xabar qilinishicha, Xitoyda ijtimoiy tarqoqlarda Via deb tanilgan Huawei ismli to'rchulpini bojdan qochish jinoyati sababli 200 million dollar jarimani jazosiga uchrab bir kundan keyin doirla naq maydon tarqitish xonishi deb atalgan bu to'rchulpining barliq ijtimoiy aloqa hisobot nomerini o'chirayotgan. Jejang ulkisidagi bosh organlarining aytishicha, Via shaxsiy kirimini yoshirish va yolg'on kirim bayon qilish orqali 2019 yildan 2020 yilgacha bo'lgan oralig'da 643 million yuan bosh o'g'irlagan. Xabar qilinishicha, dunyodagi eng cho'ng aeroplan ishlab chiqaruvchi Boeing shirkatining bosh ijroiya amaldori Dave Calhoun va Airbus shirkatining bosh ijroiya amaldori Jeffrey Kintel Amerika qatnash ministri Pete Buttigieg'ga 5G telefon mulozimatining avasiya ishlariga bo'lgan xatari haqida birlashma imzoli xat tayyorlagan. Hatto 5G texnikasining avasiya sanoatiga zo'r salbiy ta'sir ko'rsatishidan anishi qilayotganligi, 5G'ning aeroplanning bexatarlik mashg'ulot iqtidoriga foydasiz ta'sir ko'rsatganligi ko'rsatilgan. Xabar qilinishicha, Xitoyning 13 million nufusli Xi'an shahrida 24 soat ichida 52 yangi yuqumlanuvchi bayqalgandan keyin butun shahar karantinga aylangan. Xi'an shahrida yaqinqi 2 hafta ichida 143 nafar yuqumlanuvchi bayqalgan bo'lib, sirtqa chiqish cheklamasi 22 dekabr yarim kechadan boshlab yo'lga qo'yilgan.